assalomu alaykum aziz do'stlar man hozir ko'rsataman qanday qilib binanseda registratsiya qilish mumkin agar siz kriptovalyuta orqali pul ishlayman desangiz oldi sotdi qilaman desangiz mana shu binans orqali qilsangiz bo'ladi bu eng популярный platforma рвалютны mana shu yerda кошелек ochsangiz bo'ladi buni xohlasangiz kompyuter orqali qilishingiz mumkin xohlasangiz telefon orqali farqi yo'q просто video manda уже как telefon orqali registratsiya qilish kanalimda bor вот hozir man kompyuter orqali ko'rsataman e protses bir xil man hozir ko'rsatayotgan narsani siz telefondan ham qilverasiz xullas binance nuqta com degan saytga kirasiz иn регистрация degan knopkaga bosasiz вот agar sizda google accauntingiz bo'lsa уже google accauntingizni yozishingiz mumkin agar icloud apple account bo'lsa apple accaunt yoki номер телефона или электронная почта ana shu orqali terasiz e registratsiya qilishingiz mumkin и hozir elektronniy pochtani <coughs> elektronniy pochtangizni yozasiz biza uh, hozir yozamiz birov pochtani parol teramiz minimum sakkizta символ bo'lishi kerak shu parolni ichida bittasi хотя бы цифра bo'lishi kerak и bittasi верхний регистр то есть за буквада вот реферальный id agar sizni bironta taklif qilgan bo'lsa binansga вот shu rеферalьniy idni qilishingiz mumkin binansga ссылкаsini man sizga если что videoni tagida qoldiraman mana shu registratsiya qilish uchun knopkani bosamiz отметкаni и создать akkauntga bosasiz

граждanство qanaqasida graжdanство там o'zbekistoniki bo'lsa o'zbekiston yozsiz tojikistoniki bo'lsa tojikiston yozasiz да вот просто датыla yozaman просто ko'rsatish uchun да там misol uchun bundoq qilamiz вот qayerda yashaysiz qanaqadir adresingizni yozasiz адрес проживания да то есть misol uchun masalan penza masalan pushkina yigirma uch почтовый indеksni yozasiz telefoningizni yozasiz endi mana shu yerda siz значит e, qanaqadir документni qo'ydirasiz тоест e, saylaysiz yoki pasportingizni yoki водительский удостоверение pasport misol uchun agar tojikiston o'zbekiston bo'lsa заgran pasportingizni qo'yasiz да то сть agar sizda вообще umuman зaгrаn pasportingiz bo'lsa pasportingizni qilishingiz mumkin yoki водительский удостоверение тоже mumkin qilish saylaysiz qaysini xohlashingizni и mana ko'rsatgan qaysi tarafni suratga olish kerak то ест mana правила yozgan что сроку o'tib ketmagan bo'lishi kerak bu originalni dokument bo'lishi kerak то есть qanaqadir kopiyasini emas Originalni dokumentini siz suratga olishingiz kerak вот держатели карт облошкаlar mana shunaqa narsalar olib tashlashingiz kerak hech narsa mushat bermasi kerak hech narsa qo'lingiz yopmashi kerak e, hech qaysi joyni yaxshi освещенияda suratga olishingiz kerak и однотонный фонda bo'lishi kerak однотонный фон deganiki битта rang фон оқми qaromi и так далее вот мана сайлайсиз қанағи паспорт да ә, фото қиласиз вот mana shuni qilib все продолжить qilasiz bosasiz buni bosganingizdan keyin siz o'zingizni yana селфи қилишингиз керак селфини yana сўрайди что сиз на, на, на самом деле сиз деб вот и все bundan keyin tamom bundan keyin ред 2 kunda sizga ответ keladi agar hammasi yaxshi bo'lsa нормальный dokumentlar настоящий hammasi bo'lsa все sizga ответ keladi все verifikatsiya o'tilgan bo'ladi sizda и oldi sotdi уже qilavrasiz agar noto'g'ri bo'lsa nimadir sizga atmena keladi Da, i atmena kelgandan keyin siz nimadirni значит исправит qilishingiz kerak bo'ladi mana mana shundoq registratsiya opshem oson aziz do'stlar hech qanaqa qiyin joyi yo'q вот hammaga kattakon rahmat xayr